Bolg'a bu sham patronida bitta sham qatnashadi. Bolg'aning pastki qismida katta soya va tepasida kichkina tanasi bor. Bolg'a pasayish tendensiyasining pastki qismida paydo bo'ladi. Bu sham paydo bo'lishi ayiq tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlaydi. Teskari bolg'a inverted hammer bu sham patternida bitta sham qatnashadi. Teskari bolg'aning tepasida katta soya va pastki qismida kichkina tana mavjud. Ayiq tendensiyasining pastki qismida paydo bo'ladi. Bu sham paydo bo'lishi ayiq tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlaydi. Qulayotgan yulduz shooting star bu sham patternida bitta sham qatnashadi. Tepasida katta soya va pastki qismida kichik tana mavjud. Bu buqa tendensiyasining yuqori qismida paydo bo'ladi. Bu sham paydo bo'lishi buqa tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlaydi. Buqa engulfing absorption. Bu patternda ikkita sham qatnashadi. Birinchi sham kichik ayiq shami, ikkinchi sham katta buqa shami. Kichkina shamni katta sham yutganligi tufayli ham bu pattern engulfing. O'zbekchaga tarjimada yutib yuborish deyiladi. Ayiq tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlovchi burilish patterni. Ayiq engulfing absorption. Bu sham patternida ikkita sham qatnashadi. Birinchi sham kichik buqa shami, ikkinchi sham katta ayiq shami. Kichkina shamni katta sham yutganligi tufayli bu pattern engulfing. O'zbekcha tarjimada yutib yuborish deyiladi. Buqa tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlovchi burilish patterni. Buqa harami, bullish harami. Bu patternda ikkita sham qatnashadi. Birinchi uzun ayiq shami, ikkinchi kalta buqa shami. Gap shundaki, yapon tilida harami homilador degan ma'noni anglatadi. Ayiq tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlovchi burilish patterni. Ayiq haramisi bearish harami. Bu patternda ikkita sham qatnashadi. Birinchi uzun buqa shami, ikkinchi kalta ayiq shami. Gap shundaki, yapon tilida harami homilador degan ma'noni anglatadi. Buqa tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlovchi burilish patterni. Tong yulduzi morning star bu sham patternida 3ta sham qatnashadi. Birinchi uzun ayiq shami, ikkinchi kalta ayiq shami, uchinchi uzun buqa shami. Ideal holda ikkinchi sham orasida bo'sh joy bo'lishi kerak. Bu ayiq tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlovchi burilish patterni. Oqshom yulduzi evening star bu sham patternida 3ta sham qatnashadi. Birinchi uzun buqa shami, ikkinchi kalta buqa shami, uchinchi uzun ayiq shami. Ideal holda ikkinchi sham orasida bo'sh joy bo'lishi kerak. Buqa tendensiyasining o'zgarishini tasdiqlovchi burilish patterni. 3 oq askar 3 white soldiers bu 3ta buqa shamidan iborat pattern. Bu sham patterni hozirgi bozor holatini keyingi o'sish potensialiga ega deb talqin qilishga imkon beradi. Trendning davom etishini tasdiqlovchi pattern deb hisoblanadi. 3 qarg'a 3 black crows bu 3ta ayiq shamdan iborat pattern. Bu sham patterni hozirgi bozor holatini keyingi pasayish potensialiga ega deb talqin qilishga imkon beradi. Trendning davom etishini tasdiqlovchi pattern deb hisoblanadi. 3 ko'tarilish usuli The Rising 3 Methods bu 5ta shamdan iborat pattern. 1-chi va 5-chi shamlar buqa shami, 2-chi, 3-chi va 4-chi shamlar ayiq shamlari. Bu sham patterni hozirgi bozor holatini keyingi o'sish potensialiga ega deb talqin qilishga imkon beradi. Trendning davom etishini tasdiqlovchi kombinatsiya. 3 pastlash usuli The Falling 3 Methods bu 5ta shamdan iborat pattern. 1-chi va 5-chi shamlar ayiq shami, 2-chi, 3-chi va 4-chi shamlar buqa shami. Bu sham patterni hozirgi bozor holatini keyingi pasayish potensialiga ega deb talqin qilishga imkon beradi. Trendning davom etishini tasdiqlovchi kombinatsiya.